quyidagi ifodalarni hisoblaymiz. Bu yerda biz quyidagi formuladan foydalanamiz. Kosinus arc kosinus a a ga teng. Bu yerda a minus 1 va 1 orasida. Mana bu tenglikdan foydalanamiz. Agar a minus 1 va 1 orasida bo'lsa. Birinchi misol. Bu yerda a'ning o'rnida 0.2 kelyapti. 0.2 shu oraliqqa tegishli, demak, mana bu ifoda 0.2 ga teng ekan. Birdaniga shu yerga yozib qo'yamiz. Javob 0.2. Ikkinchi misol. Kosinus arkosinus. Kosinus arkosinus. A, a'ning o'rnida minus 0.6. Tekshiramiz, 0.6 mana bu tengsizlikni qanoatlantiradimi? Shu oraliqqa tegishlimi? Ha, tegishli. O halde demek bu minus 0.16'ya teng ekan. Cevap minus 0.16. Üçüncü misal. Yani sinus arc kosinus. Yerde kosinus arc kosinus için biz bulamız. Bunu kandaya tapamız. Bunu tapış için biz arc kosinus 3 taksın 5'ini alfa bilan belgileyimiz. Yani üçüncü misal. Alfa teng arc kosinus 3 taksın 5 bolsun. Bizga ma'lum arc kosinus ning qiymati 0 pi oralig'iga tegishli. Mana bu oralig'da. U holda mana bu tenglikdan biz kosinus alfa teng 3 taksın 5 ekanini hosil qilamiz. Demak, kosinus alfani bilgan holda endi biz sinus alfani topamiz. Demak, mana bu ifoda sinus alfaga teng bo'ladi. Biz sinus alfani topishimiz kerak ekan. Mana bu noma'lum endi. Endi mana bu yangi masalaga keldik. Kosinus alfa 3 taksın 5 ga teng. Bu yerda alfa 0 pi oralig'iga tegishli. Sinus alfani toping. Sinus alfani toping. Sinus alfani biz quyidagi tenglikdan topamiz. Sinus kvadrat alfa teng 1 minus kosinus kvadrat alfa. Bu trigonometriyaning asosiy teng ayniyati. Kosinusning o'rniga 3 taksın 5 ni yozamiz. 1 minus 9 taksın 25 sadalashtiramiz. 16 taksın 25. Yani yıldız çıkaramız. Yerde iki hal bo'lishi mumkin. Sinus alfa teng minus 4 taksın 5. Yoki sinus alfa teng 4 taksın 5. Bab qaysi birini olamiz? Sinus, bir yerde alfa mana bu oraliqqa tegishli bo'lganligi sababli. Sinus bir yerde katta yoki teng 0'dan. Sinus alfa manfi bo'la olmaydi. Chunki bu birinchi chorak yoki ikkinchi chorak. Sinus alfa birinchi chorakda ham, ikkinchi chorakda ham mana bu tenglikni qanoatlantiradi. Demak, mana bu yechim bo'la olmaydi. Buni chiqarib tashlaymiz. Shunday qilib sinus alfa 4 taksim 5 ga teng ekan. Shunday qilib mana bu ifoda javob 4 taksim 5. Keyingi misolga o'tamiz. 4-chi misol. Bu yerda ham kelinglar qavs ichini, ya'ni arc kosinus minus 0.8 ni alfa bilan belgilaylik. U holda 4-chi misol alfa teng arc kosinus minus 0.8. Demak bu burchak 0 pi oralig'iga tegishli va kosinus alfa minus 0.8 ga teng. Kosinus alfa uchun mana bu formulani bilamiz. Nimani topish kerak? Buni alfa bilan belgiladik. U holda tangens alfa hosil bo'ladi. Tangens alfani topish kerak. Demak, kosinus alfa berilgan, tangens alfani toping. Shunday qilib biz quyidagi yangi masalaga keldik. Kosinus alfa minus 0.8 ga teng. Alfa bu oraliqqa tegishli. Tangens alfani toping. Va tangens alfani topish uchun endi masalani yechamiz. Tangens alfani topish uchun dastlab sinus alfani topamiz. Buni ham dastlab kvadratini topamiz. Sinus kvadrat alfa teng 1 minus kosinus kvadrat alfa. Bu ham teng 1 minus kosinusni o'rniga buni qo'ysak 0.164. 0.136. Endi yildiz chiqaramiz. Yuqorida aytib o'tdik,
alfa mana bu aralıkka tegishli bo'lsa, o halda sinus alfa manfi bo'la olmaydi. Shu sababli biz bu yerdan sinus alfa teng 0.6 ekanini hosil qilamiz. Ana endi kosinus va sinusni bilgan holda biz tangensni topishimiz mumkin. Tangens alfa teng sinus alfa taqsim kosinus alfa bu ham teng sinus alfa 0.6 kosinus alfa minus 0.8 hop bundan biz minus 6 taqsim 8 ekanini hosil qilamiz. Buni ham 2 ga bo'lib yuborsak minus 3 taqsim 4 ekanini hosil qilamiz. Shunday qilib tangens alfa minus 3 taqsim 4 ga teng ekan. Shunday qilib javob mana bu ifoda minus 3 taqsim 4 ga teng.